Assalomu alaykum, onajonim, mening jon kuyar mehribonim. O'zidan ko'ra farzandlarni o'ylaydigan farishtam. Menga yurishni, turishni, gapirishni, hayotning oq-u qorasini o'rgatgan buyuk muallimim. Mening haqiqiy do'stim, chin yurakdan qayg'uradigan jannatim. Bugun sizga qalbimdagi oldin aytolmagan gaplarimni aytmoqchiman. Onajonim, sizni juda yaxshi ko'raman. Siz borsiz, hayotim nurli. Siz borsiz, qalbim xotirjam. Siz borsiz, hanuz yosh bolaman. Onajonim, siz meni jannatimsiz. Sabr gulli ko'zlarimning nurisiz. Sizga qancha ta'rif bersam kam. Bizga bergan mehringiz, chiroyli tarbiyangiz va hayotni o'rgatganingiz uchun sizdan cheksiz minnatdorman. Sizni juda yaxshi ko'raman. Bilib bilmay qilgan xatolarimni va dilingizni noo'rin og'ritganim uchun meni kechiring, onajon. Siz men uchun nimaiki qilgan bo'lsangiz, uning uchun sizdan minnatdorman. Sizga bu dunyodagi eng ezgu tilaklarni tilayman. Ilohim hamisha baxt, omad, xursandchilik, ko'p yillar hamrohingiz bo'lsin. Yuzingizdan tabassum arimasin. Ko'z yosh to'ksangiz ham, u faqat quvonch ko'z yoshlari bo'lsin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Onajonim, baxtimga doimo sog' salomat bo'ling. Sizni sevuvchi qizingiz. Sizlar bilan jannatga oshiq Shahina bizdan aslo yiroqlashmang.